Usmon roziyallohu anhu davrida narx-navolar ko'tarildi. Bitta xurmo daraxtini narxi 1000 dirhamga yetdi. Usoma ismli sahoba. Uni onasi jummor yeyishni xohladi. Jummor bu ana shu xurmo daraxtini qalbi deyilar ekan, kesib olinar ekan. Bitta daraxt 1000 dirham turadi. O'g'lim jummor yegim keldi-da dedi. Bu sahobiy yigitning uyida bir dona xurmo daraxti bor edi. Hech ikkilanmadi, borib turib shart kesdi, o'rtasidan jummorni chiqarib onasini qo'liga berdi. Ashoblari, "Nimaga bunday qilding? Hozir xurmoda qanchaligini bilasanmi narxi?" Usoma nima dedi? "Nima qilay endi? To'yg'izida jummor yeyman" dedi. Usoma nima dedi? "Onam eshitib xohlagan ekan. Agar jonimni so'raganida ikkilanmasdan jonimni ham berardim." Ota-enasi o'tib ketganlar, ota-enasini suratini ko'rib yig'laydiganlar, ota-onasini sog'inganlar, xizmatini zo'r qilishga ulgurmagan birodarlar, agar qaytib kelganda nimalarni muhayyo qilib berardinglar? Agar qaytib kelishganda nimalarni muhayyo qilib berardinglar? Ota-onasi tiriklar ana shu pushaymonni yemasligi uchun boshimizga qo'ngan qush ular. Pirratib uchib ketishi mumkin. Xizmatini qilib qolaylik, duosini olib qolaylik. G'animat bilaylik.